Imkon bo'lsa, erkaklarga qaysi so'zlarni taqiqlagan bo'lardingiz? Birinchi taqiqlaydigan so'zim erkaklarga mana shu xotiniga "Ajrashdim" yoki "Taloqsan" degan so'zni taqiqlardim. Keyin "Charchadim" degan so'z. Erkak kishi aytishini taqiqlaysiz, "Charchadim" degan so'zni. Hamma erkaklarga. Nimaga deng? Nimaga? Bizni "Charchadim" deyishga haqqimiz yo'q. Ha, charchaymiz, to'g'ri. Lekin, Inoyatullo aka, mana hozir shuni bir necha qismlarga bo'lib aytaman. Charchagan o'g'il ota onaga yaxshilik qilolmaydi. Charchagan er ajrimga olib boradi. U faqat erkaklar haqida. Charchagan ota farzandiga hech narsa o'rgata olmaydi ham, hech narsa berolmaydi ham. Charchagan qarindosh silai rahmni uzib qo'yadi. Charchagan tolibi ilm ilmni yig'ishtirib tashlaydi. Charchagan ustoz ilm berishni to'xtatib qo'yadi. Charchagan davlat xizmatchisi. Charchagan vatanni bitta fuqarosi va farzandi vatanini krizisga, vatanini judayam yomon holatga olib boradi. Charchagan xalq erkaklari, rijollari vatanni qo'ldan boy beradi. "Charchadim" deyishga haqqimiz yo'q. Ayniqsa bugun umuman bizni bo'lib ham O'zbekistondagi erkaklarni "Charchadim" deyishga haqqi yo'q.